nitsa bosh cherkovida uch insonni pichoqlagan tunislik yaqinda yevropaga kelgan demoqdalar fransiya rasmiylari hujumchining yigirma bir yashar tunis fuqarosi ekani aytilmoqda cherkovdagi hujumdan keyin politsiya uni otib yaralagan hozir shifoxonada ahvoli og'ir deyilmoqda yonidan italiya qizil xoch tashkiloti tomonidan berilgan hujjat topilgan tunislik italiyaning lampiduza oroliga yigirmanchi sentyabrda kelgan to'qqizinchi oktyabrda ok migrantlarni vaqtincha ushlab turish markaziga yuborilgani aytilmoqda <feyizli> fransiya prezidenti makron so'zlariga ko'ra mamlakati yana terrorchilik hujumiga duch kelgan fransiya o'z qadriyatlaridan voz kechmaydi deb aytgan nitsadagi hodisa joyiga borgan prezident makron fransiya prezidenti mamlakat bo'ylab xavfsizlik choralarini kuchaytirgan cherkovlarni qo'riqlashga harbiylar safarbar etilgan fransiyadagi islomiy terrorchi hujumi deb ko'rilayotgan oxirgi uch hujumni fransiyaning o'zida tug'ilmagan musulmonlar sodir etgani aytilmoqda yigirma beshinchi sentyabr kuni parijdagi sharli hebdo satirik jurnali tahririyatining sobiq binosi oldida ikki kishini pichoqlagan asosiy gumondorning pokistonlik ekani aytilmoqda o'n oltinchi oktyabr kuni parij yaqinida tarix o'qituvchisi semyul patining boshi tanasidan judo qilingan o'qituvchining o'quvchilarga islom payg'ambariga karikaturalarni ko'rsatgani noroziliklarga sabab bo'lgan fransuz o'qituvchisining qotili o'n sakkiz yashar chechen abdullo anzorov deb aytildi